ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Birinchi ishtirokchimiz yosh estrada xonandasi Rustamjon Qodirov. Rustamjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alo. Xush kelibsiz. Rahmat. Qalbingizdan qanaqa hissiyotlar kechyapti endi? Bir hayajon bormi, qo'rquv bormi, xursandchilik bormi, nima bor endi? O'zi mana shu manshetga kelishim o'zim uchun bitta baxt. Ha, demak, mana shu ustozimizni taklif qildik, mana shu sahnaga mana shu ustozimiz bilan keldik. Qo'limizdan kelgancha, kuchimiz yetguncha, ovozimiz boricha mana shu xalqimizga jonli ijro beramiz. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Demak, ana endi qoidaga ko'ra qasamiyat qabul qilib, ana undan keyin siz sahnaga taklif qilaman. Tayyormisiz? Tayyorman. Men Rustamjon Qodirov. Men Rustamjon Qodirov. Duel oldidan. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Duel payti asabiylashmaslikka. Yutqazsam mardlarcha tan olishga. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Dueldan keyin raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Va jonli kuylashga qasamyod qilaman. Mana bu qasamlar sizga. Marhamat, men sizni o'z o'rningizga kuzatib qo'yaman. Marhamat, joyingizni egallab olishingiz mumkin. Xonimlar va javoblar, qadrli teletomoshabinlar, demak, duel ko'rsatuvi o'zini kulminatsion nuqtasiga yaqinlashyapti. Sababi men hozir davraga bugun kechamizning favoriti